Biloliddin Umarov degan bir odamiz. At-Tahiyot surasini o'qiyotganda ko'rsatkich barmoqni ko'tarishning hukmi nima ustoz? Alloh rozi bo'lsin hammamizdan debdilar. At-Tahiyot sura emas, At-Tahiyatu lillahi was-salovat va-tayyibat bu payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning sunnatlarida kelgan zikr. Bosh barmoqni ko'rsatkich barmoqni ko'tarishlik sunnatda bor. Buni ishora-i sabboba deymiz, maqolalarni qilganmiz. Batafsil to'xtalganmiz. Ba'zilar bu mavzuda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam umrlarida bir marta qilgan ekanlar, xolos uni qilish shart emas deyish bilan bu ishora-i sabbobaga kelgan hadislarni inkor qilish olmaydi. To'g'ri emas. Aliy al-Qori bu mavzuda juda katta gaplarni gapirganlar, qattiq gaplarni gapirganlar va dalillarni keltirganlar. Zohir rivoya bor, Imom Muhammadning kitoblari zohir rivoyada Imom Muhammad aytganlarki, zohir rivoya Hanafilarning eng asos kitoblari hisoblanadi. Imom Abu Hanifaning usullarini to'plagan, Imom Abu Hanifaning asl ijtihodlari zohir rivoyada 6 ta kitob bor, shunda to'plangan. O'sha Imom Muhammadning kitoblari. Shunda Imom Muhammad aytganlarki, ishora-i sabbobani shaklini, boshqasini, dalillarni keltirib aytganlarki, buni ustozimiz qilardilar deganlar. Ya'ni Abu Hanifa qilardilar, sunnat sifatida qilardilar deganlar. Hanafilarda bor bu. Fiqh kaydonida makruh yoki harom deyishligi bor, ba'zi kitoblarda shunga o'xshagan gaplar bor. Lekin bu gaplar tanqidga uchragan ulamolarni, Hanafilarning o'zini mashhur ulamolardan, e'tiborli ulamolar tarafidan tanqidga uchragan. Aliy al-Qori fiqh kaydonini sohibi meni zamonimda bo'lganda darra urdirardim deganlar. Chunki sunnatda bor narsani inkor qilish, sunnatda yo'q deyishlik bu jazo talab qiladi deganlar. Jazo talab qiladi chunki 18 ga yaqin hadis sharif bor. Shakllar turli xil bo'lishi e'tibori mujtahidlarning ishi, qaysi shakl quvvatli, qaysi shaklni olish e'tibori bu ijtihod mujtahidlarning ishi. Lekin bu sunnat bir marta qilingan, uni tark qilamiz degan usul hadislarning muhtavosini, hadislarning amalini inkor qila olmaydi. Bunga o'xshagan narsalar bilan hadislarni inkor qilishlikka bosh ko'tarmaslik kerak. Sunnatim e'tiborsiz qolgan davrlarda bitta sunnatni tiriltirganga falon ajr, falon shahidning ajri, ihyoyi sunnaga qancha ajrlar to'g'risida hadislar bor. Aliy al-Qori rahimahulloh mana shu hadislarni keltirib aytganlarki, bu sunnatni ihyo qilish, sunnat ekanligini bilishimiz kerak. Amal qilolmaslik boshqa gap. Ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh aytardilarki, ishora-i sabbobi to'g'risida to'g'ri ixtilofli gaplar bordir, lekin talashmaslik kerak. Uni sunnatligini e'tirof qilish kerak. Qila olmaganlar ustozim o'rgatmagan, qilmayman desa qilmasin. Lekin sunnatligini inkor qilmasin. Amal boshqa narsa, inkor boshqa narsa. Hatto bid'at amallar haqida ham u bid'atni amalidan ko'ra uni sunnat deyishlik xatarli. O'zi shariatda yo'q narsani sunnat deyishlik xatarli bo'lgandek, shariatda bor narsani yo'q deb inkor qilish ham xatarli hisoblanadi. Amal qilish qilmaslik boshqa jihat, boshqa tariqa. Uni savoli, uni javobi, uni muammosining yechimi alohida mavzu. Lekin sunnatda bormi? Bor. Hadis shariflar bormi? Bor. Uning tariqalari Hanafilarda olinganmi? Olingan. Imom Muhammad rahimahulloh biz qilganmiz, ustozimiz qilgan deb zohir rivoyada aytyaptilarmi? Aytadilar. Abu Hanifa qilganlarmi? Qilganlar. Hanafi mazhabida bunga amal qilgan ulamolarni eng kattalari, eng bosh imomi azam rahimahulloh deb zot qilganmi? Qilgan. Nima uchun inkor qilasiz? Nima asosda inkor qilasiz? Usulingizni ayting bizga. Nima asosda inkor qilasiz? Fiqh kaydoniyda harom degan. Fiqh kaydoniyni biz bosh ustiga ko'taramiz, lekin tanqid qilgan Aliy al-Qori bu kishini. Zamonimda bo'lsa darro urdirardim degan. Qanaqa sunnatni harom deydi degan. Un ta'vil qilganlar bor. O'shandan kelib chiqadigan fitnani harom degan. Chunki shiyalarni davrida yashagan odamlar ishora-i sabboba qilsa o'ldirilgan. Hozir ham xavfli.
Şialarning regionlarda yaşayan adamlarını ahli sünne ekenligini Şialar işare-i sabbabadan biledi. İşare-i sabbaba kısa bu sünni eken deydi de orkasından suikast kılıçadı. Kılıçken rafızalar şuna kayın gibi razin cemaha bugün, terror taşkilatı bugün özün davrıda. Uşa fitnenin aldığını alış için ulamalar etken deyip tavır kılıçken. İşare-i sabbaba haram degeni uşandan kip çıkan fitne haram. Lekin sünnette var o. Şu tamallarga itibar